Assalamu alaikum aziz do'stlar. Lola qizg'andi olayim ochilishni boshlabdi. Sog' salomat yuribsizlarmi? Musofir yurtda yurgan do'stlarimiz, birodarlarimiz. Xayrli tong hamma. Ko'chatchalarimizni ko'rayapti deyapman. Bodom ko'chatlarini ekkandik. Shuncha chiqdi. Mana aziz do'stlar, kurkalarni ham boqib yuribmiz. Xudo xolasa. Bularni endi 1.5 mingga yetkazamiz. O'zimiz ochirib ko'paytirish niyatidamiz. 1.5 ming donaga. Oladiganlar telefon raqamlarim bor. Spiskaga turganlar yozib qo'yilgan. Kelib olib ketaverishadi bemalol. Dastavka yo'q deganman. Kelib aka-uka bo'lib, oshnavoyli bo'lib, neydi? Mehmon bo'lib, Qashqadaryoga, manzil Qashqadaryo. Viloyat kasb tuman. Olib ketaverasizlar, kelib jo'jalaridan mana qoralari. Boqiyurimiz. Chiqadi bular ham endi, xudo xolasa shu bir oy ichiga ko'payib ketadi, xudo xolasa ko'payib qoladi. Oladiganlar bo'lsa majburiy emas. Boshlanishi 30 mingdan. Tuxumlari 10 mingdan. Arzon bo'lmaydi, bo'lishi shu. Undan keyin ko'tarilib ketaveradi. Hozir hamma joyda shu narx, bundan baland yuriydi. Endi bitta ikkita qo'shib beramiz baribir ham. Kelishinglar. Shuning uchun aziz do'stlar, majburiy emas. Bu agar sotilmay qolgan taqdirda ham boqamiz. Buni mingtasini agar xudo xolasa boqsak, mana joyimiz yetardi. Bizaga 7-8 oyga 100 milliondan ko'p daromad olib keladi. Hisoblab ko'rasizlar. Qara-qara qilib. Bekordan bekorga buni izidan chopmayman. Boqmayman. Xullas. Nima deydi? Bu topadigan daromad shuning orqasidanmi deb savol berishgan ekan. Shundan ham daromad qilaman. Boshqa daromadlarim ham bor. Endi hamma narsani aytish shart emas. Hobbi ham, qiziqish juda azob. Qiziqish, shu qiziqishning orqasida mana shu shuncha ko'payib boryapti. Hozir yarim endi keladi endi. Hozir bular qoralarni olib kelganmiz. Bular razvedka qilib chiqadi, mana ularni katagini ham. Mana yuraversin, mana shunday qilib shu tarzda boqamiz aziz do'stlar. Ularni mana. Qo'yaversa ham bo'ladi endi, tomonda bedek kelgan uchun. Mana qo'shnim territoriyasi o'tib ketadi, shuning uchun qarab turiladi. Bu o'tlar o'sgan, ekinlar o'sgan hamma joyga. Shuning uchun mana uni bittasi, ikkitasi kiribdi. Qum qo'shdi. Shuning uchun boryapti. Mana to'g'ri. Har doim gidek. Lola qizg'andi Lola o'sgan. Lola qizg'andi. Lola qizg'andi. Shunaqa gaplar aziz do'stlar, telefon nomer 90 886 0976. İsmim Shuhrat. Qashqadaryo viloyatidan. Sog'lom baquvvat indiklarimiz oladigan ashaddiy muxlislarimiz bo'lsa, bemalol. Mana shunaqa qilib tak. Bularga ham joylarni yana kattartiramiz. Xudo xolasa mana bu yoqdan katta bir 8 ga 25 metr niyat bor. Endi ishlarni qilaversak, xudo xolasa daromad kelaversa. Planlarimiz bor. Xudo xolasa boshlayveramiz. Bundan umid qo'yib katta ferma qilamiz. Bu yoqdan tomonlarni qaraymiz. Sharoitga qarab, imkoniyatga qarab, hisob kitob qilib
qancha nima boqiladi, nima ketadi, qilinadi. Xudo xolasa. Mana behladan ham qilinadi, xudo xolasa mana. O'sha tarafdan blokdan devor teriladi. Shuyoqdan ham dunyoni katagi bo'ladi mana. 70 metr uzunligi. 70 metr uzunligi. Mana shuyoqdan chiroyli qilib xudo xolasa qilamiz katak. Dalada yuttu maza kılın hayvanları. Böyle aramız. Bunları kuz geçerine şunu yakın bokamız. Nasıl olsa. Kuz geçi bokup köpetirip. Yine engel oldu ya sotilerde. Ona da geldi özü haridorla özü telefon kılıp. Onu öğren ona da gel adam. Bakın adam telefon kılıp ama. Tüdeydi, südeydi. Kımmat eken. Arzon ekan, bizda qimmat, sizda arzon demaydi hech kim. Faqat qimmat ekan. Bunaqa ekan, bunaqa ekan. Ha, ol o'shaqdan ol, birodar. Seni hech kim majburlamaydi. Mani mehnatim ketadi mani ham. Hamma ham o'zi qimmat sotgisi keladi. Arzon olgisi keladi. Shuning uchun biz el qatori, do'stlar, el qatori, eldan o'ta olmaymiz. Misol 10 ming dan boshlanadigan bo'lsa 15 ming qila olmaymiz. Shuning uchun tuxumlarni 10 ming qanday qimmat sotasiz? Jo'jalarini 30 mingdan deyishyapti, 30 ming. Yangi ochilganlar 1-2 kunlik bo'ladi baribir. Xullas, ketaveradi shunday. Buni bir xil odamlar yerga urib, juda-juda bir mehnat, o'zing mehnat qildi, keyin shundan sot. Har ko'ramiz. Qiyin. Oson tutma o'zgaga deyki osonmas osonmas hech kimga osonmas biz faktistik lekin tushunish kerak to'g'ri tushunish kerak ha bir so'm ikki so'm o'tib beriladi gap yo'q biz ham xudo deb rabbono deb alloh tavakkal qilib shu ishlarni qilaveramiz shuning uchun to'g'ri tushunasizlar degan umiddaman bemalol kelinglar mehmon qilamiz joylar bor bemalol mehmonxona bor to'rtta guring o'rgatiladi o'rganiladi deydiku shunday qilib sekin sekin boqaverasizlar boshlaysizlar boqishni xudo xohlasa o'zini natijasini beradi mana biza ham shunday qilib ko'paytirib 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 sotib kam bo'lganimiz yo'q. Men oldin ham aytdim, 7 xazinam biri deb yozsam, aka kurki ham 7 xazinam birimi debdi. Endi qo'ydi. Shunda aytadi endi hukiz aytmaydi, hammasi ham birda endi. Dankasa odamga arpa o'rin bahona deydi. Yotaversiz, yotaversiz g'aflatga botib batar bo'lib ketaverasiz. Turasiz, majbur yugurasiz, kasal bo'lmaysiz. Bu shuna yugurtiradi bular mana bular ham bir xil payt uchib zang'illar. Men endi ular video ololmayman. Olishim ham mumkin biror kun. Yugurganlarimni qansirab qolaman videoda sezgan bo'lsanglar. Yugurib kelaman sizdan. Birovlarni o'tib kirib ketmasin. Shuning uchun azizlar boqinglar, ko'paytiringlar, juda ko'p bo'lsin. Boqolmay so'kib yotinglar mani, mayli, lekin kasal bo'lmaysizlar. Daromad keladi, katta daromad. Ey yotgan bir eslayotgan payt aytasizlar Shuhrat aka yo Shuhratjon baraka toping doktor akasiz mana shunday shunday jirlarim ko'p edi erib ketdi yugurdim g'aflat bosmasin hasad bo'lmasin havas bo'lsin mana qarang quyosh yo'q mana svetuvchi svetuvchi deb deydi yo'qlar odamlar mana xudoni qo'ylayapmiz svetini o'chirib qo'ysak hech narsa qilolmaymiz svetlar nima endi tabiiy hol bular hammasi biz afrikada yashayotganmiz yo'q xudo shukur shukronalik ham bir barakada shukur qilib yashash kerak endi bu aql o'rgatish emas o'zimdan kelib chiqib aytaman gohida jahl qilamiz gohida aql ketadi har xil kaprizni odamlar ko'rolmaydigan odamlar negativlar yozadi gapirishadi aql o'rgatadi xudoga ming qatla shukur allohga ming qatla shukur aqli joy
aklımız yetyapti oğlum. Agar yetmaganda shuncha ishlar qilmagan bo'lardik. Bizga birovni maslahat kerak emas. Xudo mana shunaqa yaratdimi insoniyatni? Aqli bilan yaratdi. Oilaviy mana shu bundan keyincha yer joylarni sotib olib, imoratlar qilib, Toshkentdan uy olib, mana mashinalarimiz bor. Bular bir buyum, mashina bu xuddi bir tefal xalatinlikda gap. Bir xil insonlar mashina otaydan ulug'mi deydi. Men uchun men jonimni bermayman mashinaga hech qachon. Men uchun xizmat qiladi ular hammasi. Nimaiki narsa bo'lsa, insoniyat shu islom dinidan ham xabar bo'lish kerak, birodar. Yozib qo'yib shu kitoblarga, insoniyat uchun. Sen uchun yaratdim degan Xudo. Sen uchun xizmat qiladi hammasi degan. Shuning uchun ayrim kimsalarga biz ko'rsa bilib oladi. U oxirgi yo'q narsa biz uchun. Sog'lanmaydi. To'g'ri olib, yaxshi-yaxshilarni olib. Mana yugurtirib dedim-ku. Mana bunaqa joylar bo'ladi buni. Bitta qop ketdi, endi buni yeydi cho'qib. Ha? Nasihat berib o'tiruvdik, yugurtirdi mana. Aziz do'stlar, xullas ana shunaqa gaplar. Negativchilarga ham, hasadgo'ylarga ham tegib-tegib o'z joyi egasini topadi. Sog'-salomat bo'linglar. Men sizlarni yaxshi ko'raman. Mening eng aziz kuchli fermerlarim, do'stlarim, birodarlarim, akalarim, ukalarim. Jonlari sog' bo'lsin. Mana qorasini ushlab chiqarib yuboring. Qorasini. Sizlar uchun video qilaman, aytishadi, telefon qilgan payt yo bo'lmasa kommentariya yozishga ko'pincha ikkita kanal bo'da. Shuhrat fermer bu superstroy bu. Video qo'ying aka, video qo'ying. Bizlar shu O'zbekistonni ko'rib turamiz. Videolaringizni ko'ramiz. Deyishadi, yo'q deya olmayman to'g'risi. Mandan nima ketdi? 1.5 soat, 1 soat vaqt ketadi. Qo'yib, shularni ko'ngli ko'tarilsa, yoshlarimiz bir yaxshi. Qora, qop qora bo. Yaxshi bir tilaklardan, nasihatlardan olsa degan maqsadda ikki og'iz gapimizni ayamaymiz aziz do'stlar. Buni o'rgangan Davay. Hani? Qaysarlari ham bo'ladi bir ikkita. Ana. Mana endi tuxum tug'asizlarmi? Dam olasizlarmi? Hozir sabzi ketib tukamiz. Bo'ladi, bemalol. Tug'ishyapti. Mana sabzilarni to'kdik. Endi oldiroq o'tib tashab qo'yamiz. Keyin abitga kelamiz. Abitga kelamiz. Olaydi. Yiyiz kisi yiyiz. Sağ bo'linglar aziz do'stlar, salomat bo'linglar. Yaxshi kunlarda ko'rishamiz.